Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Bugungi fuqarolar uchrashuvi bo'ladi. Menejeri ta'lim qilaman. Nima murojaatlaringiz bo'lsa, nima takliflaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Kredit masalasida boshqa takliflaringiz bormi, bemalol yo'llashingiz mumkin. Bo'ladi. Anaqa bank bo'lmasa, filial. Отдельно. Respublika. Puli. Ha? Puli. Bemalol yetarli, lekin nan ichida faqat reja asosida keladigan bo'lsa, agar taklif ko'proq taklif ko'proq beriladi. Masala bo'lmaydi. Kredit masalasida yo'nalishlar bor. Biron bir imtiyoz kreditlarimiz bor, yo mikroqarzlarimiz bor, yo bir ishlab chiqarish, yo bir tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun bemalol kredit olish mumkin. 1 milliongacha beriladi, bilan bo'ladi. Endi tadbirkorlik qilsangiz, bir yil davomida agar oldindan faoliyat berayotgan bo'lsangiz, 9% beriladi. Agar yangi ochilgan tadbirkor 1 million 2 foydalanadi. Mahalla tomonidan ajratilgan kreditlar ham bor, imtiyoz kreditlar. 10 million 50 million so'mgacha xona chiqarib, issiqxona qilmoqchi, biron bir ish qilmoqchi tomondan. Mahalla tomondagi 5% bo'ladimi? Yo'q, foizi bo'ladi. Bu endi mahallaning 12%. Hokim yordamchisi qasdini beradi. O'rganish sifatida hokim yordamchisi beradi. O'z ishsiz fuqarolarga beriladigan kreditlar bo'ladi, hokim yordamchisi tomonidan. Boshqa murojaatlaringiz yo takliflaringiz bo'lsa, bugungi suhbatni yakunlaymiz. Rahmat.